Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi mavzuimiz islomda jazo deb nomlanadi. Alloh taolo Hujurat surasi 12-oyatda aytadiki: "Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ithmun va la tajassasu." Ya'ni ey iymon keltirganlar, gumondan saqlaningiz, chunki ba'zi gumonlar bu gunohdir. Va buni davomida kelyaptiki, vala tajassasu, josuslikdan saqlaningiz. Demakki, islom shariati mana bu yerda ikkita qonun qoidani joriy qilyaptiki, bandani gumon qilishlik, biror bir jinoyatda gumon qilishlik shar'iy jihatdan harom hisoblanadi, toki uni aybi isbotlanmaguncha. Undan tashqari bandani gunohlarini gumon qilib uning ortidan surishtiruv olib borishlik yoki josuslik qilish ham shar'iy jihatdan harom amal hisoblanadiki, uni gunohlarini qidirib isbotlashlik shariatga buyurilmagan amal hisoblanadi. Mana bu oyatdan ko'rinib turibdiki, demakki shar'iy hukmlar, Alloh taoloning hukmlari bandani jazolashni o'rniga ko'proq kechirishlikda manfaatdor. Ya'ni haris desak adashmaymiz. Jazolashdan ko'ra tavba qilishlarga harisloq desak adashmaymiz. Ya'ni banda mana shu gunoh bilan qo'lga tushib jazolanishidan ko'ra Alloh taolo bilan to yuzlangungacha unga tavba qilishlikka imkoniyat, vaziyat, vaqt yaratib berishlik islom shariatida ma'qul deb topilgan. Shuning uchun ham islom dini boshqa dinlarga nisbatan eng kam jazo qo'llaydigan din hisoblanadi. Islom dinida mana bunday cheksiz qamoqxonalar mavjud bo'lmaydi. Ular gumonlanuvchilarni ushlab turib, qiynoqlar ostida ularni bo'yniga ayblarini qo'yib jazolamaydi va ularni hattoki gumonlanib ortidan surishtiruvlar va josusliklar qilib ularni aybini qidirmaydi. Ayblari bo'lsa, yashirin qolgan bo'lsa, ular Alloh taoloning oldida o'zlari javob berishadi. Tavba qilsa, Alloh taolo ularni kechirib yuborishi ham mumkin. Shuning uchun ham shariatda joiz bo'lgan, masalan, zinoda ayblangan kishilarni ham hattoki bir kishi guvoh bo'lib qolgan taqdirda ham u mana shu guvohligini odamlar o'rtasiga olib chiqishligiga haqqi yo'q, toki 4 kishi guvoh bo'lmaguncha. Nima uchun deganda, demakki bu gunohi yashirin qoldimi, agarda tavba qilsa Alloh bilan o'rtasida Alloh uni kechirishi ham mumkin. Uni jazolashdan ko'ra tavba qilishlikka imkoniyat yaratishlik bu islomdagi eng maqbul amallardan hisoblanadi. Shuning uchun ham bu jaholatni fikri, islom to'g'risidagi bir yomon fikri borki, go'yoki ular islom deganda butunlay hammani zinoda ayblab jazolab tashlaydigan va o'g'irlikda ayblab qo'llarini kesib tashlaydigan dinga o'xshatishadi. Ammo aslo islom shariati bunday hisoblanmaydi. Islom shariati insonlarning qalbini iymon bilan to'ldirib, ularni islomga, Allohga nisbatan muhabbatini oshiradi va ularni jazo va mukofotdan ularni qo'rqitadi. Ya'ni do'zax azobida yonishlik bilan qo'rqitadi va abadiy jannat bilan mukofotlashlik bilan rag'batlantiradi. Va mana shu holatlarda inson bu qalbi iymon bilan to'lgandan keyin va mana bu jazo va mukofotga ishongandan so'ng aslo mana bunday jirkanch jinoyatlarga tabiatan u qo'l urmaydi. Bundan tashqari jamiyatdagi, muhitdagi buzuqlik, dunyoqarashni yo'qligi, islomiy dunyoqarashining mavjud bo'lmaganligi uchun ham ko'p kishilar jinoyatga qo'l uradi. Ya'ni mana shu narsani gunoh ekanligini bilmaganlikdan ham qo'l uradi. Islom esa mana bu jamiyatdagi islomiy muhitni barpo etish bilan ham juda ko'p jinoyatlarni oldini olgan hisoblanadi. Demakki, bir insonni jinoyatda gumonlab uning ortidan josuslik qilishdan ham saqlanishligimiz islom shariatini asosiy hukmlaridan hisoblanadi. Yana Alloh taoloning Halim degan sifat ham borki, bu ham insonlarni
jinoyatlar ustida ushlab birdaniga jazolashlik emas, ularga vaqt berib, imkoniyat berishligini sifat desak ham adashmaymiz. Endi bir voqeani eslab o'tadigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga bir ayol keldida o'zini zino qilganligini tan oldi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa tomonga qaradilar. U tomonga ham o'tdi va boshqa tomonga ham qaradilar. U bu tomonga ham o'tdi-da, o'zi zino qilganligini tan oldi. Shunda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni birdaniga jazolashga buyurmadilar-da, bor bolangni tug'ib kel dedilar. U bolasini tug'ib kelgandan keyin yana borgin uni ko'kragidan ajratib ovqat yeydigan qilib keldi. Shundan so'nggina uni jazolab, mana shuncha imkoniyat, mana shuncha davr ichida agarda ayol qilgan ishidan ton olgan holatida ham uni jazolashlikka buyurmas edilar. Tavba qilishlikka imkoniyat, vaqt shunda ham berilar edi. Demakki, islom shariati insonlarni jazolashdan ko'ra ularni tavba qilishlikka imkoniyat yaratib, ularni o'z Robbilari bilan birga qo'yib qo'yishlikka afzal deb topadi. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.